Salut, salut akalar. Salomatmisizlar? Ishlaringiz o'rni akalar. Xo'sh akalar, GTA 5 real hayotga xush kelibsizlar. Xo'sh akalar, bugungi rolikimiz sizlar bilan birgalikda GTA 5 real hayot qismimizda shefimizga, ya'ni boshlig'imizga bilasizlar, mashina o'g'irlab beramiz. Короче, salom qo'ying, напарник. Hey yo, она заработала. Xizmatcha qilyaptim bu. Xo'sh akalar, shu boshlig'imizga, короче, mashina o'g'irlab berishimiz kerak. Bizga aytishi bo'yicha akalar, shu kartani ochib ko'rsatib beramasizlar. Aka, kartani to'liqligi qarang, misol ekran to'liqligi. O'zi akalar, mana shu mahallalarda, mana shu yo'q, mana shu ko'chada, mana shu gider, mana shu ko'chada yoki mana shu ko'chada mana mashinalar turibdi ekan, shu o'g'irlanadigan mashina turibdi ekan akalar. Endi uni ketishini kutib o'tirmaymiz. Резко shap mashinani olamiz, shap boraveramiz akalar. U anaqa emas. Chi anaqa akalar. Sekin, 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 sekin urib yana mashina anaqa qilmaydi akalar. Sekin mana o'tib ketish lozim, o'tib ketish lozim ekan. Aha, akalar. Xo'p, akalar, uzr, hozirgi baqirganga endi kesib yuboramiz, sizlar eshitmaysizlar uni. Ular anaqa, albatta o'z fikrlaringizni video ostidagi kommentarchaga yozib akalar, qo'yishni unutmanglar. Так, xullas, так hozir bu yerdan sekin burilamiz. Akalar, ekran to'liqligi qalay? Ну, qaranglar buni. Hech to'g'ri qila olmadim shu ekranni bor-ku. Hozir akalar. Так, akalar, shunaqa uzoqlashtirib qo'ymasam o'ta bir tez o'rda yaqin ko'rsatib yuboryapti. O'zi hozir sap orqali yaqinlashtirib qo'yamiz uni akalar. Qani akalar, hozir akalar, резкий mashina olamizda akalar, chiroyli qilib borib, o'g'irlab, cho'tiylashtirib akalar, xullas, shefimizga mashina olib borib berishimiz kerak, так что akalar. Qani akalar, так, xo'p. Agar albatta akalar o'zimizni mashinaga chiqmaymiz, chunki o'zimiz mashinaga chiqsa bilasizlar, akalar ushalib qolamiz tezda akalar. Shuning uchun shefimiz bizga juda ham bir ajoyib bir mashinalar topib beradi. Так, hozir. Так, mayda to'xtab. Yuring, yuring tog'a. Так, xo'p, sekin o'tamiz, sekin mayda o'tib sekin, sekin, sekin. Chizib bosib qo'ydim akalar. Так, qayerda parkovkada turibdi akalar mashina. Так, akalar, o'zimiz parkovkaga keldik, har doimgidek parkovkamiz. Так, sekin maydan mashina yo'q, sekin buraveramiz akalar. Agar parkovkaga keldik, mana akalar, mana qizil mashina. Mana shu mashina akalar. Так, hozir sekin mana biz o'zimizni asal toyimizni parkovka qilib qo'yishimiz kerak. Так, to'xtanglar, bega что-то не то bo'ldi-da. Так, xo'p, hozir akalar. O'tgan safar qismimizda ham akalar bilganinglar, mashina o'g'irlab beruvdik akalar shefimizga. Так, qanaqa mashina qo'ydim endi akalar? Xo'p, ana, так mashinani qulflab bo'ldi akalar, mashina qulflandi. Чётко, чётко parkovka qilib qo'yibman, ko'rdinglarmi? Так, mayda ishlandimikin? Ishlandimi shekilli, mayli. Так, mana akalar, biz olib ketadigan hozirgi mashina, hozir mashinani ochib olay akalar. Hozir kalitini topib ochib olay. Xo'p, akalar, mashinani ochib oldim, kalitini topdim. Xullas, o'tiramiz hozir akalar mashinaga. O'tirdik. Hammaga yana bir bor salom. Xullas akalar, bir kech tushib ketdi уже ancha akalar, hozir bir qisqacha bir tanaffus bo'lib oldi akalar. Так, xo'p, akalar hozir qayerdan o'g'irlaymiz? Amerikada akalar, ko'rsatgan boyagi ko'rsatgan mahallamdan o'g'irlaymiz, короче, qaniki. Так, mana shu ko'chalarda deganda где-то akalar, mana shu ko'chalarda turibdi akalar, mashinani boramiz, uxlatamiz akalar. Так, hozir akalar, так sekin sekin. Bu yerda akalar bu yerda kesib olmaymiz, timelapse bo'ladi, tezlashtirib olgan kadr. Kullang mashina akalar, kullangmiki qaysi biri ekan hozir? Mana shu aka, toki mashinani qayerga qo'yib qo'ysak ekan endi. Так, kullang mashinani ko'rdim akalar, sekin maydan buraveramiz akalar, sekin sekin. Так, olib qochamiz akalar, hozir ancha kechikib ketdi, ko'rib turibsizlar akalar. Kech ancha akalar, men ko'rayotgan bo'lsam albatta uzr. Xo'p, qani. Так, maydan sekin mashinani parkovka qilib qo'yamiz akalar. Sekin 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 olib chiqamiz mashinani. Xo'p. Tushamiz. Так, boy akalar, bu yerda bo'ldi, olib ketamiz mashina akalar. Так, hozir buni взломать qilib ochib olaman akalar, to'xtab turinglar, взломать qilib olay. Так, akalar, взломать qilib sekin ochdim mashinani. Так, hozir buni akalar резкий bolalar akalar olib ketib o'tiramiz mashinaga. Взломать qilib ochib oldik akalar mashinani. Так, xo'p, sekin o'tiramiz. Xo'p, ketdik akalar. Xo'p, sekin qarab chiqamiz, akalar. Qarab chiqamiz, akalar, ketdik, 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 ketdik. Xo'p. Sekin, akalar, riskga olib borib beramiz mashinani, riskga olib boramiz, akalar, boshlig'imizni kutib turib tashlaydi. Kutib turibdan kelganmi, kelmaganmi, xudo biladi. Hozir mashinani tashlab ketaverasan degan, akalar. O'sha sabliglarimiz o'g'irlab oldi, akalar. Mashinasiga mana shu yerga qo'yib, akalar, parkovkaga teks tushamiz, akalar, mashinani. Mana shu yerga qo'yib ketamiz, akalar, boshlig'imiz o'zi shefim o'zi o'tgan safar kuzatganda Michael tog'amiz, короче, tog'amiz kelib, akalar, buni olib ketadi. Hozir kelishi kerak, o'zi yo'lda, akalar, u. Ana akalar, albatta bugungi videorolikimiz qisqacha bo'lgan bo'lsa ham, hatto kamchiliklar bo'lsa uzr so'rayman. Qisqacha bo'lgan bo'lsa ham, yoqqan bo'lsa like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, akalar. Sog' salomat bo'linglar.